Ama mikrofonlarını uçurup koysun. Tamam. Hoş, hürmetli talebeler, bugünkü mavzuyumuz klas ve funksiya şablonları deb ataladı. Bu mavzu oldingi mavzularının devamı sıfatla ketyapti. Yani biz sizler bilen rekursiyani o'tgan edik o'tgan haftada. O'sha rekursiv funksiyalarni hosil qilishda funksiya tushunchasi bilan tanishganmiz. Rekursiyaning boshqa funksiyalardan farqli tomoni funksiyaning ichida o'ziga o'zi murojaat tashkil etiladi. Mana shunisi bilan farq qiladi. Endi bugungi darsimizda sizlar bilan harakat qilamizki, o'sha funksiya va sinflarni endi sizlar bu tushunchalar bilan dasturlash fanidan siz tanishsiz. Ushbu tushunchalarni ma'lumotlar tuzilmasida qanday ahamiyatga ega ekanligini qarab chiqamiz. Demak, birinchi o'rganishimiz kerak bo'lgan narsa funksiyani shablonlar yordamida tavsiflash. Ya'ni funksiyani biz shu paytgacha oddiy usulda yaratib, unga murojaatni tashkil etgan bo'lsak, dasturlashda endi shablon orqali tashkil etishni qarab chiqamiz. Buni albatta oddiy holat va shablonli holatni taqqoslab ko'ramiz. Keyin sinf shablonlari, ya'ni klasslarni yaratishda shablonlardan foydalanishni ko'ramiz. Keyingisi shablonlarning standart kutubxonasi, ya'ni STR kutubxonasida qanday shablonlar mavjud va ulardan qanday foydalanish bo'yicha misollar ko'rib chiqamiz. Xo'sh, demak, ma'ruzaning maqsadi ma'lumotlar tuzilmasini funksiya va sinf shablonlari yordamida tasvirlash hamda C++ dasturlash tili yordamida masalalar yechishda shablonlardan foydalanishni o'rganishdan iborat. Endi biz nima uchun aynan bu yerda C++ ni tanlayapmiz? Sababi siz birinchi kursda dasturlash fanida aynan mana shu til yordamida amaliy masalalarni yechishni o'rgangansiz. Shuning uchun ham demak, biz C++da davom ettiramiz misollar, namunalarni C++da ko'rsatamiz. Agar sizlarda kimdir boshqa dasturlash tillarini chuqurroq o'rganayotgan bo'lsa, demak, hozir C++da ko'rsatilgan namunalarni o'sha o'zi biladigan tilda foydalanishi mumkin. Ya'ni sizga berilayotgan mustaqil ta'lim topshiriqlarini o'zingiz tanlagan, o'zingiz o'rganayotgan tilda hisobotlarni shakllantirishingiz mumkin. Bu yerda tilga chegara yo'q. Aynan C++da yozasan degan gap yo'q. Tushunarlar? Davom etamiz. Demak, shablon tushunchasi. Shablon umumlashgan algoritmlarni ba'zi bir parametrlarda o'zgarishlar kiritmasdan, demak, o'zgarishlar kiritmasdan qabul qilish va kodlash uchun mo'ljallangan C++ tilining muhim vositasi hisoblanadi. Ya'ni boshqa tillarga nisbatan aynan C++ dasturlash tilida shablonlardan ko'proq foydalanamiz. Buning ahamiyatli jihatlari ham juda ko'p. Ya'ni xotirani tejash nuqtai nazaridan yoki deylik ma'lumotlar turini umumlashgan holatda e'lon tavsiflab olib, keyin dasturlash jarayonida zarur bo'ladigan turni qo'llash nuqtai nazaridan bu muhim ahamiyatga ega. Eng ahamiyatli tomoni o'sha buffer o'lchami, ya'ni deylik o'sha xotira o'lchamini qisqartirish, ya'ni kamroq xotiradan foydalanishni ta'minlab berish uchun ko'proq shablonlardan foydalaniladi. Shablonlarni tavsiflash uchun, ya'ni dasturlashda shablondan foydalanish uchun template kalit so'zidan foydalanamiz. Mana shablon, demak, template kalit so'zidan boshlanib, undan keyin burchakli qavslar, o'sha biz odatda ishlatadigan katta va kichik qavslar ichida uning parametrlar ro'yxati keltiriladi. Shundan keyin shablon muhiti e'lon qilinadi. U funksiya bo'lishi mumkin yoki yuqorida aytganimizdek sinf bo'lishi mumkin. Ya'ni biz klasslar deb ko'proq ishlatyapmiz, sinf bo'lishi mumkin. Umumiy ko'rinishi quyidagicha. Demak, template, shablon parametrlar ro'yxati, ya'ni shablonda o'sha o'zgaruvchilar, endi ko'proq parametr deganda biz aynan o'zgaruvchilar orqali aytaylik, masalan, ikkita o'zgaruvchi bo'lsa, o'sha mana ro'yxatda ikkita o'zgaruvchi kiritiladi. Va keyma declaration yozilyapti, shablonning tavsifi keltiriladi. Ya'ni
Demek bu funksiya şekilde ifadelenişi mümkün ya ki klas şekilde ifadelenişi, yani sınıf şekilde ifadelenişi mümkün. Funksiyalardan faydalanış boyunca misalları yardımıyla takaslar organişke hareketlenmez. Demek adli misal arkalı şablonlu funksiya şablonlu funksiyonu organizmiz. Faraz kılayla ikide int türüge tekişli uzgarıçlar oranını almıştırış funksiyası mevcut olsun. Yani funksiya deylik mana bir de dastur kodu berilgen etibar berin. İkide bütün türüge tekişli bulgen sonunun oranını almıştırış gerek. Bu oran almıştırışlar kaçan gerek olardı bizge? Bu nokta funksiya. Mesela deylik o şey takaslaştı neticelerine göre saralaş buladigen bolsa küçük sonunu katta son bilan o'rni almashtirib qo'yish kerak yoki teskarisi. Mana shunday holatlarda mana shunday o'rni almashtirish funksiyasi zarur bo'ladi. Mana bu yerda keltirilyapti funksiya myswap nomli funksiya keltirilyapti. Bu funksiyaning parametrlari ikkita. Birinchi parametr, ikkinchi parametr. Endi bu yerda o'zgaruvchi nomi first va second bilan berilgan. Aytayaptiki, agar bu mana aytayaptiki, force'ni second bilan, second'ni temp bilan almashtiring deydi. Birinchi demak, yordamchi buffer ajratib olyapmizda, yordamchi xotirada o'rni almashtirishni bajaryapmiz. Ya'ni birinchi o'zgaruvchi bilan ikkinchi o'zgaruvchining o'rnini almashtirib qo'yyapmiz. Va uni dastur tanasida e'tibor bering, mana bu yerda mana funksiya, oddiy funksiya bu, shablonli funksiya emas, e'tibor bering. Oddiy funksiya bu yerda o'sha oddiy funksiyani mana dastur tanasida myswap a va b deb chaqiryapmiz. A va b ning qiymatini kiritayapmiz. Ular butun turga tegishli. Mana bu yerda kiritish funksiyasi berilgan va biz mana bu myswap funksiyasini mana shu a va b o'zgaruvchilarga nisbatan qo'llab natijani ekranga chiqaryapmiz. Ekranga chiqarganimizda natija, demak 5 oldin 5 10 shaklda kiritilgan bo'lsa, endi 10 15 shaklda ekranga chiqadi. Ya'ni ikkalasining o'rni almashib qoladi. Demak, bu funksiyani oddiy ko'rinishda, o'sha standart ko'rinishda e'lon qilish va undan foydalanish. Endi e'tibor bering, bunday oddiy holatda e'lon qilishda, funksiyani oddiy holatda e'lon qilishda main funksiyasida ikkita double turga tegishli bo'lgan o'zgaruvchi bilan berilgan bo'lsin. Bu qiymatlarni ham o'rni almashtirish talab qilinganda int turiga tegishli bo'lgan yuqorida biz myswapni ikkala parametrni ham int turiga tegishli deb e'lon qildik. Lekin dasturning ichida deylik double turiga tegishli bo'lgan o'zga parametrlarni o'rni almashtirish kerak bo'lsin. Bu holda biz funksiyaning o'zini ham double uchun alohida yozishimizga to'g'ri keladi. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, yuqorida int uchun yozilgan edi. Endi shuning davomidan double uchun alohida yozishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni dasturning asosiy tanasida ham int turiga tegishli bo'lgan a, b parametrlarini o'rni almashtiryapmiz va double turiga tegishli bo'lgan c, d turidagi parametrlarni o'rni almashtirishga qo'llayapmiz. Demak, bu holatda ya'ni agar dasturlash jarayonida ikki xil turdagi ma'lumotlardan foydalanishimizga to'g'ri kelib qolsa, funksiyani demak ikki marta yozishimiz kerak. Bir marta o'sha int turiga tegishli bo'l parametr bilan, ikkinchi marta double turiga tegishli bo'lgan parametr bilan ikki marta yozishimizga to'g'ri keladi. Bu birinchidan o'sha dasturning kodi oshib ketishi, ya'ni kodida matnning ko'payib ketishiga olib keladi. Natijada biz xotiradan foydalanishni samarasiz foydalangan bo'lamiz. Endi bu narsa bundan ko'rinib turibdiki, ikkita misolda ham algoritm aynan bir xil bo'ladi. Ya'ni o'sha o'rni almashtirish funksiyasi algoritmi bir xil. Faqat farq qiladigan tomoni turi va temp o'zgaruvchisining turi. Ya'ni agar e'tibor bergan bo'lsangiz, demak o'sha temp o'rni almashtirish uchun qo'shimcha temp bufferdan foydalangandik, o'sha tempni ham parametrlar turiga moslashtirib tavsiflashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun birinchi funksiyani ko'chirib olib, o'zgaruvchi turini almashtirib qo'yish yetarli bo'ladi. Ya'ni dastur yozayotganda o'sha int bo'yicha funksiyani yozib bo'ldik. Endi bizga double uchun ham kerak. O'shani kopiya qilib olib, davomidan int turi uchun ham double turi uchun ham yozib qo'yish yetarli bo'ladi. Buni nafaqat int va
dabil. Balkim o'sha qisqa son, uzun son, belgili tur, satrli turlarga moslashtirib yozib ketaverishimiz mumkin. Takror-takror nusxasini olib, turni o'zgartirib ketaverishimiz mumkin. Lekin agar funksiya yuqoridagi misoldagidek sodda bo'lmasa-chi, ya'ni yuqorida bor yo'q ikkita parametrli edi. Shunday sodda bo'lmasa-chi, murakkabroq funksiya bo'lsa-chi, u holda birinchi funksiyamiz xatolik beradi. Ya'ni murakkab bo'lsa, har safar murakkab funksiyani ko'chirib olib, qayta yozish da xatoliklarga duch kelishimiz mumkin bo'ladi. Bunday savollardan qochish uchun funksiyani shablonlardan foydalanib tavsiflash tavsiya etiladi. Ya'ni yuqoridagidek oddiy funksiya emas, endi umumiy qilib shablondan foydalanishimiz kerak. Ya'ni shablon so'zi o'zi asl ma'nosini ham olib qaraydigan bo'lsak, bu qolip yoki qadoq degan ma'noni bildiradi. Demak, bitta qadoqni hosil qilib olib, u qadoqning ichiga xohlasak, masalan, deylik, shakar solishimiz mumkin, xohlasak biriktirilgan mana qand, shakarni biriktirsak qand hozir oq qand bo'ladi, oq qand solishimiz mumkin qadoqning ichiga. Xuddi shunday, demak, unga xohlasak, demak, int turini, xohlasak double turidan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Endi bunga misol sifatida o'sha my swap funksiyasini shablon yordamida tavsiflashni ko'rib chiqamiz. Endi ma'ruzaning boshida aytganimizdek, shablonning yozilishi, demak, template shablon parametrlari va funksiya tavsifi. Endi bu yerda aynan funksiya sifatida foydalanamiz. Qarang. Demak, template type name t, ya'ni tur nomi, turning nomi int emas, double emas, qandaydir t turiga tegishli bo'lgan t, turning nomi t dedik. Endi o'sha funksiyani tavsif, mana funksiya tavsifini tavsiflayapmiz. Void, demak, my swap t turiga tegishli bo'lgan first, birinchi parametr, t turiga tegishli bo'lgan ikkinchi parametr. Xuddi shunday mana bu yerdagi temp buferimiz ham t turiga tegishli bo'lgan parametr. Endi bu yerda turni aniq ko'rsatmadik. Int ham demadik, double ham demadik. Buning ahamiyati, mana templatedan boshlanganligi uchun ahamiyatini quyidagi misolda ko'rib chiqishimiz mumkin. Endi qarang, burchakli qavs ichida type name shablonning ma'lumot turini anglatuvchi parametr hisoblanadi. Bu yerda t shablon parametrining nomi, ya'ni o'rniga class so'zini qo'llash yordamida, demak, shablonli klassni hosil qilishimiz mumkin. Ushbu holatda type name va class kalit so'zlari ekvivalent hisoblanadi. Shablon matnining barcha joyida t qo'llanilgan bo'lsa, t ning o'rniga biz zarur bo'ladigan turni ishlatamiz. Tushunyapsizmi? Biz ixtiyoriy bitta t deb tur nomini, umumiy tur nomini kiritib olyapmiz va uning t ning o'rniga dasturning matnida, ya'ni int main funksiyasidan keyin ixtiyoriy turni qo'llashimiz mumkin bo'ladi. Mana, demak, myswap funksiyasini yuqorida aytgandek shablon yordamida e'lon qildik. Uni endi dastur ichida, mana qarang, bir marta int turiga tegishli bo'lgan parametrlar uchun, ikkinchi marta double turiga tegishli bo'lgan parametrlar uchun qo'llab ketyapmiz. Faqatgina e'tibor bering, funksiyani qo'llayotgan vaqtda mana bu yerda myswap int uchun qo'llayapmiz. Mana bu myswap funksiyasini shablon bo'lganligi uchun undan keyin burchakli qavs ichida uning turniga, ya'ni parametrlarning turniga kiritib ketyapmiz. Ikkinchi holatda parametr turi double ga teng. Yuqorida birinchi oddiy funksiyadan foydalanganimizda e'tibor bering, mana myswap funksiyasini foydalanganimiz bu yerda hech qanday turni keltirmagandi, chunki parametrning turi oldindan aniq bo'lgan va u mana bu funksiyada berilgan edi. Double berilgan bo'lsa, mana double shaklida foydalanib ketyapmiz. Hozirgi shablonda esa, shablonda biz turni umumiy qilib t nomi bilan t nomdagi turni e'lon qildik va dasturda esa uning parametrini, funksiyani chaqirayotgan vaqtda parametrini ko'rsatib o'tib ketdik. Mana shunisi bilan shablon
li funksiyadan foydalanish ahamiyatga ega. Mana bu bittagina o'rin almashtirish funksiyasini yozdik. Mana shu o'rin almashtirish funksiyasini mana bunday shaklda burchakli qavsda e'tibor beringiz, strelka bilan ko'rsatayapman. Burchakli qavsda funksiya nomidan keyin burchakli qavsda turini ko'rsatib, ixtiyoriy parametrga qo'llashimiz mumkin bo'ladi. Bitta mana shu funksiya. Birinchi holatda esa unda har bir tur uchun parametrning har bir turi uchun alohida tavsiflab olishimiz kerak bo'lar edi funksiyani. Mana shunisi bilan shablondan foydalanish ahamiyatga ega. Xo'sh. Endi qarang, ko'rinib turibdiki, funksiya nomidan keyin burchakli qavsda bizga zarur bo'lgan tur kiritilgan. Bu T turiga mos keladi. Shablon bu kompilyator mustaqil ravishda kodni generatsiyalovchi maket hisoblanadi. Maket hisoblanadi. Mana bu narsaga ham e'tibor berishingiz kerak bo'ladi. Endi boyagi yuqorida aytganimdek, bu qandaydir bir qolip, qolipga ixtiyoriy turni solishib kiritishimiz mumkin bo'ladi. Mana misoldagi o'sha MySwap qo'shtirnoq ichida tip, ya'ni turini ko'rsatib, ko'rinishda konstruksiyadan kompilyatorning o'zi MySwap funksiyasi uchun zarur turni generatsiyalaydi. Ya'ni o'sha mana shu yerda ko'rsatilgan turni generatsiya qilib oladi. Bundan tashqari, agar ushbu shablonni 3 marta turli turlar bilan chaqirsak, u holda kompilyator 3ta turli funksiyalarni hosil qiladi. Ya'ni bitta qolip bo'yicha, boyagi shablon bo'yicha dastur ichida ko'rsatilgan mana turga mos ravishda 3ta funksiyani o'zi generatsiya qilib oladi. Biz yuqori 3 marta funksiyani qayta yozib o'tirmaymiz, demak, kompilyator o'zi generatsiya qilib oladi ekan. Endi xuddi shunday parametrlar asosida shablon parametrlarini aniqlash. Endi biz yuqorida umumiy turni e'lon qilib ketdik parametr turini. Parametr turini aniqlab ketdik. Umumiy T nomi bilan. Va dasturning ichida funksiyani chaqirayotgan vaqtda burchakli qavs ichida parametrning turini ko'rsatdi. Endi shunday holatlar ham bo'lishi mumkin ekanki, turni ko'rsatmasdan funksiyani chaqirish imkoniyati ham mavjud ekan. Buning uchun qanday qilinadi? Ya'ni parametr odatda parametrlar agar masalan o'sha int turiga tegishli bo'lgan 2ta, ya'ni sanoqli parametrlardan foydalanayotgan bo'lsak, u holda to'g'ridan-to'g'ri yuqoridagi funksiyani mana myswap funksiyasidan keyin parametrni turini ko'rsatmasdan mana bunday chaqirish ham mumkin ekan. Bu yerda funksiya o'z parametriga mos ma'lumot turini qayta ishlaydi va argumentlarni chaqirish, chiqarib tashlash prinsipidan foydalanadi. E'tibor bering, argument, ya'ni mana bu parametrlarning turi keltirilgan bo'lsa, demak, to'g'ridan-to'g'ri funksiyaning turini ko'rsatmasdan foydalanishimiz mumkin. Bunday holatlarni murakkabroq misollar uchun ko'rib chiqamiz. Masalan, deylik, biz o'sha 5-chi, 4-chi, 5-chi mavzularda o'rganganimiz bo'lsa, saralash algoritmlariga qo'llash misolida qarab chiqamiz. Masalan, massiv elementlarni saralash dasturi uchun endi aynan fraksimon, ko'p fraksimon saralashda o'sha to'g'ridan-to'g'ri almashtirish funksiyasini foydalanganligimiz uchun saralashni qarab chiqamiz. Saralash algoritmi massiv ko'rinishdagi ixtiyoriy tuzilma uchun bir xil bo'ladi. Ya'ni massiv degani bu o'sha kompyuter xotirasidagi tuzilma. Lekin massivdagi elementlar turi bilan farq qiladi. Masalan, massiv elementlar hammasi bir xil turga tegishli. Masalan, int turiga tegishli bo'lgan massiv, double turiga tegishli bo'lgan massiv yoki char turiga tegishli bo'lgan massiv bo'lishi mumkin. Ya'ni elementlarning turi bilan farq qiladi massiv. Lekin algoritmlar farq qilmaydi, o'sha fraksimon saralash algoritmlari farq qilmaydi. Elementlarning o'rnini almashtirish uchun, ya'ni saralashda zarur bo'lganda o'rnini almashtirish uchun MySwap funksiyasidan foydalanamiz. Mana keling o'sha misolni ko'rib chiqamiz.
Mana e'tibor bering, dastur matni berilgan. Dastur matnida mana int turga tegishli bo'lgan R1 massivi e'lon qilinyapti 5 ta elementdan iborat va double turiga tegishli bo'lgan ikkinchi massiv e'lon qilinyapti. Double bu demak double bu haqiqiy turga tegishli bo'lgan ikkinchi massiv e'lon qilinyapti va massivni kiritish. Massiv elementlarni kiritish demak out array funksiyasi yordamida kiritilyapti. Birinchi massiv, keyin ikkinchi massiv kiritilyapti va maksimal saralash algoritmi chaqirilyapti. Ikkala massiv uchun alohida va saralangan massivlarni ekranga chiqaradi. Demak, ushbu funksiyadan qarab chiqamiz. Demak, massiv elementlarni kiritish va ularni chiqarish funksiyasi hamda bubble sort, ya'ni saralash funksiyalarini ko'rib chiqamiz. Birinchisi mana bubble sort funksiyasi. Bu yerda mysfab funksiyasidan foydalanib, shablonli funksiyadan foydalanyapmiz. Demak, birinchisi mana bu saralash uchun shablon class shaklida berilyapti. Endi mysfabni mana funksiya shaklida beryapmiz. Template type name n. Demak, mana o'rin almashtirish funksiyasi. O'rin almashtirish funksiyasi. Keyingisi esa elementlarni ekranga chiqarish funksiyasi, mana out array funksiyasi. E'tibor bering, bu yerda bizga asosiy e'tibor beradigan narsa o'sha funksiyaning parametrlarining turi haqida gap ketyapti. Biz ma'lumotlar tuzilmasi elementlarida, demak, ularning turi bilan ko'proq ishlashimiz kerak. Birinchi massivimiz int turiga tegishli edi. Mana bubble sortni to'g'ridan-to'g'ri hech qanday parametr kiritmasdan, ya'ni turni kiritmasdan qo'llayapmiz. Ikkinchisi esa ikkinchimiz double turiga tegishli massiv edi. Bu yerda ham hech qanday turni kiritmasdan mana bubble sortni ishlatyapmiz. Yoki mana bu yerda mysvap. Mysvap ham yuqoridagidek mana t turiga tegishli bo'lgan funksiya uchun mana bu yerda qo'llanilyapti. Hech qanday tur ko'rsatilmayapti bu yerda. Mana bu shablonlarni yaratib olib dasturning matnida to'g'ridan-to'g'ri foydalanishga misol. Endi dastur natijasiga e'tibor beradigan bo'lsangiz, birinchisi kirish massivlari. Mana bunday massiv va saralangan massiv mana bu ikkinchi satrda beriladi. Birinchi demak shaklda, ikkinchisi mana bunday shaklda. Endi ko'rinib turibdiki, kompilyatorning o'zi zarur tur uchun out arrayni o'zi generatsiya qiladi. Xuddi shunday bubble sort funksiyasida ham demak o'z turini e'lon qilib boryapti. Hozir yuqorida tushuntirganim. Endi bu yerda kirish massivi faqat double turiga tegishli bo'lgan massivni ekranga chiqarib ko'rsatyapmiz. E'tibor bering. Bu yerda o'sha ikkala massivni ham ketma-ket chiqaryapti-da, ikkala massivni ham ketma-ket chiqaryapti. Aslida alohida-alohida satrda chiqarishni talab qilishimiz mumkin, chunki mana bu yerda handle bor, lekin men mana bu yerda joyni ekonom qilish uchun, tejash uchun ikkalasini bitta satrda ko'rsatgan. Mana birinchi massiv 10, 5, 7, 3, 4. 4 keyingisi 7.62'dan boshlab ikkinchi massiv hisoblanadi. Demak, uning saralangan holati 3, 4, 5, 6, 5, 7, 10, keyingisi 5, 6, 7, 6, ikkita massiv alohida-alohida ko'rsatiladi. E'tiborli bo'lib, mana shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Xuddi shunday endi yuqorida o'sha bubble sortni klass yordamida e'lon qilingandik, ya'ni sinf yordamida, sinf shablonlarini ham misollar yordamida mana bu yerda ko'rsatib o'tganmiz. Demak, bu yerda ham o'sha template nomi kal so'zi yordamida tur nomlari keltirilyapti. Mana masalan deylik, ikkita parametrdan iborat bo'lsa, klasslarda e'tibor bering, ikkita parametr ikkita turga, T va U turiga tegishli bo'lgan ikkita turli parametrlardan foydalanamiz.
Umuman olganda biz şablonlardan foydalanishni ahamiyatini mana shu misollar yordamida menimcha tushuncha yetarli bo'ldi shekilli. Agarda savollaringiz bo'lsa, marhamat. Savollaringizga javob beramiz. Bu yerda ham demak o'sha klasslar klass shablonlarini e'lon qilishga aynan misol keltirilgan. Bu yerda o'sha berilgan massivning minimum maksimum elementlarini, eng katta va eng kichik elementlarini topishga namuna keltirilgan. Namuna keltirilgan mana bu yerda demak sınıflar birinchisi o'sha elementlarni chiqarish funksiyasi, ikkinchisi massivni turlar element turlarini aniqlash, uchinchisi demak o'rnini almashtirish va taqqoslash funksiyalari bilan keltirib o'tilgan. Dasturning asosiy matni mana bu yerda int main'dan keyin kiritilgan mana bor yo'g'i mana shuncha ma'lumotlarni qayta ishlash uchun bor yo'g'i 7-8 ta satrdan iborat dastur keltirib o'tilgan. Shablonlar va SQL kutubxonasi. Kompilyatorlar tarkibida, ya'ni o'sha masalan deylik dev C++ yoki Borland C++ kabi kompilyatorlar bor. Bu kompilyatorlar tarkibida o'sha STL kutubxonasi mavjud. STL kutubxonasida mana shu yuqorida keltirilgan shablonli funksiyalar va shablonli sinflar alohida kutubxona sifatida joylashtirib qo'yilgan, ya'ni to'liq to'g'ridan to'g'ri biz yangidan yozib o'tirmasdan o'sha kutubxona nomi orqali foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, deylik, ikki bog'lamli ro'yxatlar sinfi uchun list nomli kutubxona yoki ikki o'zgaruvchining o'rnini almashtirish uchun swap kutubxonasidan, saralash funksiyalari va massivni dinamik kengaytirish uchun vektor funksiyasidan foydalanishimiz mumkin. Bunga ham misol keltirilgan, mana vektor algoritm kabi kutubxonalardan foydalanish bo'yicha keltirilyapti va mana bu inklet yordamida o'sha nima kutubxonani chaqirib olyapmizda dasturning ichida demak u funksiyalarni yozib o'tirmayapmiz. To'g'ridan to'g'ri mana funksiyalarni mana vektordan foydalanyapmiz. Int turi uchun vektor degan klassni chaqiryapmiz. Klassni chaqirib r nomli nima e'lon massiv e'lon qilyapmiz. Va massivga mana element qo'shishda 5 7 3 8 elementlarni qo'shyapmiz. Qo'shish funksiyasidan foydalanyapmiz. Keyin esa izlash vektoridan foydalanib massivning zarur bo'lgan elementini izlab topish va massivni saralash algoritmidan foydalanamiz. Demak, bu ushbu elementlar, ushbu ma'lumotlarni foydalanish bo'yicha adabiyotlar ro'yxati berilgan. Demak, sizlar bilan bugunga berishimiz kerak bo'lgan ma'lumotlar shulardan iborat edi. Marhamat, savollaringiz bo'lsa, berishlaringiz mumkin. Kimda qanday savol bor? Oldingi haftadagi mavzular bo'yicha ham savollaringiz bo'lsa yoki tushunmovchiliklar bo'lgan bo'lsa, berishlaringiz mumkin. Marhamat. Agar savollar bo'lmasa, demak, biz sizlar bilan ba'zi bir holatlar bo'yicha gaplashib olamiz. Savollar bormi? Marhamat, kimda qanaqa savol bor? E'tibor bering. Demak, siz e'tibor beradigan narsa shundan iboratki, har bir hafta natijalarini albatta oldindan belgilangan muddatda tashlab borishingiz kerak bo'lyapti. Lekin sizlar bu narsani amalga oshirmayapsizlar. Testlarni ham natijalari qoniqarli emas. Men hozir gruppaga natijalarni tashlayman va mustaqil ta'lim natijalarini ham tashlab boraman. Va shunga qarab xulosa qiling. Marhamat, kimga so'z? Birdan 3 gacha haftani testni qayta bera olasizmi? Savol qilmoqchi edim. Nima qilmoqchi edingiz?
Savolingiz tushunmadim. Nagmayev. Savolingiz tushunmadim. Berda o'sha bo'lgan test savolini qayta ochib berasizmi? Savol beryapsizmi? Muddatini uzaytiraymi? Müddetini uzaytırayım mı? Ha, domla uzaytırayım mı? Ha, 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 tinslan, müddetini uzaytır, kuleyiz, yaş, buleyiz, bize yitelme olaylıydı bu şahane. Marto Hanım, sizden mi gel? Hoş, demek müddetini iki mertte uzaytırdım da. Yine mayli, hop, yine iki haftaki uzaytıram ben. Endi sizlarda o'sha turli xil asoslaring bor, bahonalaring bor sizlarda. Internet yaxshi ishlamadi, sekin ishlayapti degan. Mayli, yana bir marta uzaytiraman, lekin 5-chi haftaning yana bir testlari uchun yana bir hafta vaqt qoldi. Yana bir hafta vaqti bor, ishlash kerak. Yoki papitkasini ko'paytiraymi? Alo. Ha, shuni shunday qilib bo'ladi. Siz manaki urushlar sonini ko'tarib bersangiz, bizga plus joylar, plus tarini bir nima qilib ko'rsin. E'tibor bering bo'lmasa, e'tiborli bo'lib uni qiling. Shu paytgacha 2 marta papitga berilgandi. Yana papitkasini bittaga oshirib qo'yaman. Yana bir marta urinish imkoniyati bo'ladi. Kim agar 2 marta urinib ko'rgan bo'lsa, demak,